Assalomu alaykum, oyijon. Bobur aka, yaxshi keldingizmi? Voy, kelinposhsha, mashinangiz bor ekan, bizni ham olib qaytsangiz bo'lardi-ku. Avtobusda kelib yuribmiz. Voy, простите, oyijon, bilmagandim. Yuring, ichkari kiramiz. Oyijon, mashinasi bordan top deganingiz, BMWsi bordan topdim. Jinnilar, jinnilar bor ekan, oyijon. Endi раз manga tegmoqchi bo'lsangiz, sharpaga chinni olishingiz kerak, bilasizmi? Ey, olib beradida, nima uchun keldik? So'rab o'tirasanmi? Ну, конечно. Да, знаю. Qanaqasidan olib beray, Bobur aka? Итальянский mi, турецкий mi, китайский mi? Uylarda qanaqa? Итальянский. Bizga шотландский bo'laveradi, ha? Yo'q, ey, швейцарский. Швейцарианский. Швейцарианский bormi? Aya, Basadalarni dodasiga siz do'kon tanlashni bilasiz. Ey, bu премиум посуда. Hamma shu yerdan olyapti. Посуда ga mos mebelcha ham oldiraylik. Oldiramiz. Oldiramiz. Siz mani qancha qiynalib katta qildingiz, ayajon. Keling, bu yoqqa qarab oling. Sarfsarxon, bo'lajak qaynota nima ish qiladi? Bu metan заправка lari bor. Afsargul, otangizga ayting, to'ydan keyin o'g'limga bitta заправка ni beradi. Tushundingizmi? Uf, jonga tegdingizlar. Man sizlarni премиум посуда ga olib kelsam, sizlar g'irt премиум паскуда ekansizlar. Тоже мне. Boringlar, ey, hammalaringiz. Ismimni qayerdan bildi bu? Qayerdan bildingiz паскуда ligimni? Chiqing, onajon. Kimni xotinini BMWsi bor? Seni. Meni. Rost tegaman dedingmi? Tekka oxirigacha unaqa jahl qilma. Ha.